judayam ko'pchilik qizlarimiz ayollarimizga qiziqishdi. Direktimiz to'lib ketdi, to'g'risi anchadan beri nima qilib ozyapsiz, nima qilib ozgansiz deb aytishdi ko'pchilik qizlarimiz. Men ko'proq suv ichaman, hamda begalkada ertalab kechqurun yarim soat yuraman. Uzog'i uzoq emas, kamida yarim soat yuraman xullas. Va harakatlar qilaman, bir ikkita mashqlarim bor, o'zimni shu mashqlarni qilaman. So'ngra bir narsani sizlarga tavsiya qilmoqchiman, qilib o'tmoqchiman. Hozir ko'rsataman. Matcha, buni ko'pchilik bilishadi. Bu matchani men Turkiyadan olgandim, borganimda menga juda ham yoqib qoldi va Fatima shopdan topdim. Bu yerda O'zbekistonga kelgandan keyin oldin Misr choy ichardim, bilsanglar. Va ersaq kofelar. Men buni bu esa qizil rangi, menga juda ham yoqdi qizil rangi. Sizlarga tavsiya qilaman, qattiq zo'r. Ikkiga qishda maza qilib kiyasizlar. Bek Dubay rahmat. Dubay abayalari doim degan bo'lishi mumkin emas. Men hozir yana bitta rangini ko'rsataman. Menga juda ham yoqdi bu rangi. Bu qora rangi. Kuzatuvchilarim, bu yil kurtkani harakatini qildinglarmi desam. Bu yil men yashil rangidan oldim. Balonli kurtkalarni juda ham yaxshi ko'raman. Men profillarini belgilab qo'yaman. Buni har xil rangidan boraveradi.